Bugün 4. dersini öğrenmekçi. Temisi an exciting trip. Aldı bilen yeni sözlerini görüp ötüdüğün boğan tok. New words and expressions. Number 1, exciting. Exciting. Number 2, receive. Receive. Number 3, firm. Firm. Number 4, different. Different. Number 5, center. Center. Number 6, abroad. Abroad. Number 7, find. Find. Hoş, yukarıda sözlerin okuluş ahvali, yeni sözlerin hem de biz meğerlerden tanışıp çıksak. Number 1, exciting. Kişinin ayağı salıdığın diyen söz bu. Yani süper söz ya. Exciting. Mesela exciting news da koymuş. Kişinin ayağı salıdığın haber diyen şu. Okay? Number 2, receive. Bu tapşırıp eleş diyen gibi. Mesela receive money, receive a letter. Da bundak işiltimiz. Pulun tapşırıp eleş. Mesela bir xatni tapşırıp eleş diyen şu. Pay sözü ya. Receive. Number 3, firm. Firm diyen şirket. Hoşundakta company bilen qandaq fark var deseniz, company diyen mesela bir adam tarafından kurulgan bolsa onu company deydi. Firm diyen 2 yoki 3 hamkorninki hamkorligida kurulgan şirketni firm deymiz, okay? Ma'nosi şirket. Company'den farqlandığını hazır degandek company bir adam tarafından kurulgan, firm diyen 2 yoki 3 adamninki hamkorligida kurulgan şirket, okay? Number 4, different. Bu oxşamaydigan, farqlanadigan degan söz. Mesela different people degan oxşamaydigan adamlar degan gap. Different day desa oxşamaydigan kun degan gap. Yani başqa kun degan gap. Okay? Başqa oxşamaydigan, farqlanadigan degan gap. All right, number 5, center. Center degan merkezi, mesela o'ttirsi degan ma'nolarga ega ism so'zi. Mesela cultural center deba. Cultural degani madaniyatning degan gap endi. Cultural degan süper so'zi bu. Cultural center degan shu madaniyat markazi degandakchu. Masalan bizning darsimizda in the center of Australia deb chiqdi. In the center of Australia degan Avstraliyaning markazi degan gap. Yani o'ttirisi demakchi. Davlatningki jug'rafiyalik jihatdagi tap o'ttirisi degandakchu. Center, okay? Markazi o'ttirisi. Number 6, abroad. Abroad degan chatal. Chatalda, chatalga degandek ma'nolarga ega. Abroad. Number 7, find. Find degan asli so'z ma'nosi qanday? Savodashlarga ma'lum bo'lgan so'z ma'nosi tepish. Bugungi darsimizda bayqash, his qilish degan ma'nosi bor. Okay? Masalan, I find this story interesting desak nima bo'ladi? Men bu hikoyaning qiziqarli ekanligini his qildim yoki bayqadim degan ma'no bildirdi. Ya'ni bu yerdagi ma'nosi findningki his qilish, bayqash. Okay? Xo'sh, lesson 4, ya'ni an exciting trip ningki ya'ni darsimizningki yangi so'zlari yuqoridek o'qilish ahvoli va ma'nolari darsning temasiga qarasangiz, temasi an exciting trip deb turdi. Exciting hozir o'rganda kishini hayajonga soladigan süper söz, süper sözü, trip degan safar, sim sözü. Undaqda nimda tushunsak bo'ldi degan darsning temasini kishini hayajonga soladigan bir safar deb tushunsak bo'ldi. Okay? Xo'sh, tuvanda biz tekstni o'rganmoqchi. Ikkinchi kitobningki tekstlarini nima deydik? Passage deydik. Ikkinchi qism kitobdagi tekstlarni passage deb ataydik. Tekst emas, balki passage, okay? Yine bizim Uyghur tilida qanday qisqa hikoya degandek ma'nosi bor. Yoki qisqa bir bo'lak degandekchu. Qisqartib buni tekst deb olsaqmi xato emas. Xo'sh, tekstni o'rganishdan burun albatta bir savolni bilib olishimizga to'g'ri keldi. Ya'ni tekstni o'rganib bo'lib biz javob berishga tegishli savol bu. Shu savolga qarasak qarang. Why is Tim finding this trip exciting? Dedi. Tim nimishqa degan gapga qarang. So'z ma'nosi bo'yicha olsak, nimishqa Tim masalan his qilyapti bu safarni kishini hayajonlantiradigan holda deb bundaq
tushangil bo'ladi so'z ma'nosi bo'yicha olsak. Ravon desak Uyg'ur tilida qanday? Tim nimishqa bu qatimliq safarni kishini hayajonlantiradigan deb his qildi yoki his qilyapti degan gap ku. Kechiringlar his qildi emas, his qilyapti. Hozirgi davomlashayotgan zamonda ifodalangan jumlalar. Tim bu qatimliq safarni nimishqa kishini hayajonlantiradigan deb his qilyapti yoki bayqalyapti degan gap. Xo'sh, unda bo'lsa o'zimizdan bir qaytib kelsak, tekiz mana shu tekiz shu. Lesson 4, an exciting trip. Tekiz qarasangiz ana savol turdi. Why is Tim finding this trip exciting? Tim nimishqa bu qatimliq safarni kishini hayajonlantiradigan deb his qilyapti degan gap. Okay? Xo'sh, unda men hozir tekstni o'qiyman, jumla. Bir qatim o'qib bo'lgandan keyin tarjima qilmay qarang. Unda bo'lsa, I have just received a letter from my brother Tim. He is in Australia. He has been there for 6 months. Tim is an engineer. He is working for a big firm and he has already visited a great number of different places in Australia. He has just bought an Australian car and has gone to Alice Springs, a small town in the center of Australia. He will soon visit Darwin. From there, he will fly to Perth. My brother has never been abroad before, so he is finding this trip very exciting. Xo'sh, tekstning o'qish ahvoli shundoq. Endi men ma'nosini yechib o'tsam bir qatim jumla qarang. I have just received a letter from my brother Tim. Hozirda tutgan zamondagi jumla ma'u. I have just received a letter from my brother Tim. Bu jumlani hozirgi tutgan zaman qilayotgan qaysi jumla bo'laklari yoki qaysi so'zlar have bilan received. Okay? Chiqib turdi. Hozirgi tutgan zamandagi jumlalar yoki ish harakatlar qanday bir ma'no oladi? Hozirgida tutgan shundaqla hozirga nisbatan ma'lum bir ta'sirga ega yoki ta'siri bo'lgan. Hozirga nisbatan ta'siri bo'lgan ashta bir ish harakatni bildiradi. Hozirgi tutgan zamandagi jumlalar. Nima demoqchi desangiz, oldin jumlaning ma'nosini tushunsak, men helila inim yoki akam desak bo'ladi. Aldığı mesela older yoki younger degan so'z berilmasa qanda brotherni aka deb tushunsak bo'ldi, ini deb tushunsak bo'ldi. Ishtaqku. Okay. Demakchi aka deb olaylik. Men helila akam Timdin bir parcha xat topshirib oldim degan gap bu. Unda men azroq bir tushuncha bermayman. Hozir degandek bu jumla hozirgi tutgan zamondagi jumla, o'tgan oddiy zamon emas. Falon vaqtda, ya'ni o'tganki ma'lum bir vaqtda men bir xat topshirib oldim demadi-ku. Agar unda degan bo'lsa, o'tgan oddiy zamonda ifodalangan bo'ladi. Okay? Balki men edila akam Timdin bir parcha xat topshirib oldim deb bu xatni topshirib olganligi uzun bo'lmaganligini, ya'ni elada topshirib olganligini, bu xatning nayt bir yangi bir xat ekanligini ifodalash maqsadida qanday hozirgi tutgan zamonda ifodalanadi majmuni. Okay? Xo'sh, keyingi davomli maqsa qarang. He is in Australia. U bo'lsa Avstraliyada deydi. Tushunish ta'sirmas majmuni, u Avstraliyada deydi. Bo'lsa deganni demasak bo'ladi-ku, Uyg'ur tilida gap yo'q. U Avstraliyada qisqasi, he has been there for 6 months. Bu hozir tutgan zaman qarang. Birinchi jumla hozir tutgan zaman bo'lganga o'xshash, uchinchi jumlami hozir tutgan zamanda ifodalanadi. Ikkinchi jumla nimati hozir oddiy zaman, ma'nosi shu, u hozir Avstraliyada demakchi u. He is in Australia deb is ni ishilcha qilib, uningki shu hozir Avstraliyada ekanligini ifodalayotgan bir hozir oddiy zaman qo'mog'i. Okay. Xo'sh, uchinchi jumla qaytib kelsak, he has been there degan nima? He is emas, he was emas, balki he has been. Ya'ni
u aşağıda bo'ldi degan gap. Hozir qadar demoqchi. He has been there. U aşağıda bo'lg'ili for 6 months, 6 oy bo'ldi deydi. Bu jumladan yine hozirgi tutgan zaman dikilayotgan bu jumladan nimani tushunamiz biz? Aksi timninki elimi aşağıda ekanligini tushunamiz. Ashundan derak berdi. Hargizmo he was there for 6 months masalan. Plan vaqtda o'tgan zamonninki yine o'tgan ma'lum bir vaqtda u aşağıda 6 oy tug'an emas. Balki hozirga qadar aşağıda 6 oy bo'ldi demoqchi. Aşağıda bo'lg'ili 6 oy bo'ldi deydi. He has been there for 6 months. U aşağıda bo'lg'ili 6 oy bo'ldi deydi. Demak, u ilm aşağıda demoqchi. Shunga hozirgi tutgan zaman bilan ifodalagan. Okay? Davomi, ha? This is Tim is an engineer. Tim bo'lsa bir engineer deydi. Bo'lsani demaymiz-ku jonliq tilda. Tim bir engineer deydi. Onunki hozirgi shu xizmatini ifodalab beryapsiz bu jumla orqali. Okay? Hozirgi xizmat uchun Tim is an engineer degan jumladan bilamiz o engineer ekan deb. Shu topdiki shu xizmatini ifodalab beryapti. Davomli. He is working for a big firm and he has already visited a great number of different places in Australia. Qarsangiz bu uzun bir jumlada tuyuldi amaliyotda ikki qisqa jumlani biriktirayotgan bir murakkab jumla deylik. Qarang, birinchi bo'liki bu murakkab jumlaniki. Birinchi bo'liki he is working for a big firm. Hozirgi davomlashayotgan zaman. Ya'ni hozirgi davomlashayotgan zaman qanday bir o'y fikrni bildiradi? Shu topda bo'layotgan, shu topda sharkatninki bo'layotganligini bildiradigan mana bir sharkat to'g'ri bu. Hozirgi davomlashayotgan zaman ifodalaydigan ma'no. Okay? Xo'sh. U ishlayotdi deydi. For a big firm, bir cho'ng shirkat uchun deydi. Undan esa u bir cho'ng shirkat uchun ishlayotdi. Okay, bir cho'ng shirkatga ishlayotdi deb olsak bo'ldi ekan-ku. Andan keyin and degani qanday? Shu ikki oddiy jumlani qo'shayotgan bir bog'lovchi so'z deylik, bog'layotgan. He has already visited a great number of different places in Australia. Bu jumladagi a great number of different places in Australia degan gerçi uzun bo'lgani bilan amaliyotda oddiy ma'no bildiradigan so'zlar. Masalan, a great number degani jiq degan gap. Ingliz tilida many deganni a great number deb oson bo'laverdi. Many different places deganni a great number of different places deb oson bo'laverdi demoqchi. Ya'ni a great number degani nima? Jiq, ko'p. Qandaq jiq deydi? Different places. Jiq nima? Different places. O'xshamagan joylarni deydi. Different o'xshamaydigan, farqlanadigan dedik-ku, different places in Australia diki, ya'ni Australiyadagi nurg'un o'xshamagan joylarni nima qildi deydi? He has already visited. U allabirun ziyorat qilib bo'ldi deydi. Has visited degan qanday bir jumla shaklida abi deganda xuddi birinchi jumla bilan uchinchi jumlaga o'xshashganda hozirgi butgan zamondagi jumla nomi. U allabirun ziyorat qilib bo'ldi nurg'un o'xshamagan joylarni Avstraliyadagi degan gapni uyg'urcha deymiz. U Avstraliyadagi nurg'un o'xshamagan joylarni ziyorat qilib bo'ldi deb olamiz. Xo'sh, shunda bo'lsa, boshdan bir aslab o'tsak, birinchi jumladan boshlab qarang. Men yillar akam Timdan bir xat topshirib oldim deydi. Tapilib, u Avstraliyada deydi. Tapilib, u bu yerda bo'lg'ili 6 oy bo'ldi deydi. Tapilib, u bir injener deydi. Tapilib, u bir cho'ng shirkatga ishlayotdi deb olamiz. Tapilib, shundaqla u Avstraliyadagi nurg'un o'xshamagan joylarni ziyorat qilib bo'ldi deyapti. Okay? Mushu nimalarga o'xshamagan zamonlarda kelayotgan jumla shakllariga diqqat qilib o'tiryapsiz, men bilaman. Demakchi diqqat qilib o'tirg'aysiz. Bizningki ingliz tili bilimimiz qanday ikkinchi qismga, ya'ni bu yangi Uqum ingliz tilining ikkinchi qismiga kirganman qanday kengayib mangdi, bilish doiramiz cho'nqurlab mangdi. Demakchi kengayib cho'nqurlab mangdi degan nimadan darak berdi? Shu
har xil har yangi o'y fikrlar, har xil har yangi jumla shakllari aralashib keladi degandan derak berdi. Okay? Shunga endi qandaligimizin gar siz ikkinchi qismning beshi turgan bo'lsangizmi, taxiyinildigidek cho'nqirlab kirib ketolmadingiz. Şunu bək diqqət qilishingizini ümid qilmayman. Yaxshi bir o'rganish odatini yetiltirish nuqtasidan aytganda. Okay. Demakchi bir hikoya yoki bo'lmasa bir abzas yoki bir maqolani ko'rganda qandaq shu uchrayotgan har bir jumlaningki qandaq zamon shaklda kelayotganligi intayin diqqat qilmanish kerak. Undaq bo'lmasa oldiganini bog'lab tushunib bo'lmaydi. Bo'libmi inglizning yangi o'rganishga boshlagan chog'larda. Okay. Xo'shunda quruq gapni qilib o'zimizning gapga qaytib kelsak, he has just bought an Australian car and has gone to Alice Springs, a small town in the center of Australia. He has just bought an Australian car deganni oldidan ayrim bir jumla deb tushunib olsak, qarang. Bu elila setib olganda Avstraliyaning bir mashinasini degan gap bu. Bumi hozir qilib bitgan zamonjimi? Ha. Napolov and has gone to Alice Springs. Shundaqla katta deydi Alice Springsga. Olim nimishqa katta deb olamiz buni, body deb asoqmamdi desangiz, go degan berish, ketish degan ma'nolarga ega so'zdi. Uning hozir bitgan shakli kelyapti. Chunki bu hozir bitgan zamon, bu qoidalarni biz birinchi qismda so'zlab bo'lgan-ku. Xo'shunda olsa go ni hozir oddiy zamonga ishlatdik. Went ni o'tgan oddiy zamonga ishlatdik. Ma gone ni has bilan birlashtirib has gone deb hozir qilib bitgan zamonda ishlatamiz. Unda olsa has gone to Alice Springs qanday tushunish kerak? Alice Springsga ketib qoldi degan gap. Demak, bu yerda yo'q demakchi. Demakchi o'zining aslidagi o'rnida yo'q demakchi. Shu maqsadda has gone deb ishlatyapti. Okay? Unda olsa Alice Springs degan qanday ya u? Kaynidan tashdan birini qo'yib izohat berib qo'ydi qarang. A small town in the center of Australia. A small town degan bir kichik shahar degan gap. Qayerdagi in the center o'ttirsidagi. Qayaning of Australia, Australiyaning. Demakchi Australiyaning o'ttirsidagi bir kichik shahar deydi. Yoki kichik noya deb asosan bo'ladi town deganni. Okay? Xo'sh, bu bir butun jumlani qanday tarjima qilsak bo'ladi? Jonliq tilda Uyg'ur tilimizda. He has just bought an Australian car and has gone to Alice Springs, a small town in the center of Australia deganni. O, yedila Australiyaning bir mashinasini setib oldi va Alice Springs ketib qoldi. Alice Springs ketib qoldi deyishdan burun Australiyaning markazidagi bir kichik noya Alice Springs deb ataladigan Australiyaning markazidagi bir kichik noyaga ketib qoldi deb bunday asosan bo'ladi. Okay? Gapni tushunishlik qo'y. Alice Springsni qandaq deb sharhlab berdi yoki izohlab berdi? A small town in the center of Australia deb. Uyg'ur tilida jonliq desak shu oldi bilan Avstraliyaning markazidagi bir kichik noya bo'lgan Alice Springsga ketib qoldi deb bunday asosan bo'ladi. Okay? Xo'sh, arishkili oddiy jumla, ya'ni murakkab jumlani tuzgan arishkili oddiy jumla qandaq? Hozirgi bitgan zamon ifodalanadi. Ma'noga diqqat qiling. Hozir bitgan zamonni yana bir asl deb o'sam, ma'nosini. Nima degan ma'noni o'tadi? Hozirga qadar bitgan sharkat. Shundaqla hozirga nisbatan ma'lum bir ta'siri bor. Shunday bir sharkatda. Mushu jumlani misolga olsak, masalan, u Alice Springs ketib qoldi degan jumlani hozirgi bitgan zamonda ifodalangan jumla dedi. Nima ma'ni bildirdi bu jumla? Shu ketib qoldi degan gap o'zining asl joyida yo'q degan gap. Asha ketib qoldi, hozir ashada bo'lishi mumkin deganda ashta bir ma'noni o'tadi demakchi. Hargizmi is in Alice Springs demidimi? He is in Alice Springs demidi. He was in Alice Springs demidi. He has gone to Alice Springs degan shu asha ketdi degan gap. Balkim yo'l ustida bo'lishi mumkin, ashaga berishning yo'l ustida yoki ashada bo'lishi mumkin, u aniq emas. Ishqilib o'zining aslidagi o'rnida yo'q degan ma'no chiqadi ma'nodan. Okay? Xo'sh, davomli ko'rsak, he will soon visit Darwin. U will degan nimada? Kelgusi oddiy zamonninki oldi qo'shilg'ichi deydi. Masalan, visit degan ziyorat qilish-ku.
will visit bo'lsa ziyorat qiladi degan gap bo'ldi. Kelgusida qiladi demoqchi. He will soon degan nima? Patarda degan gap. Undan so'ng he will soon visit Darwin degan nima bo'ldi? Bu patarda Darwinni ziyorat qiladi degan gap. Kelgusi zamonjimi will fe'llarning oldiga will qo'shilib, masalan, will visit deb kelsin bo'ldi. Shu kelgusida deb tarjima qilmaymiz albatta. Demakchi, ziyorat qiladi deb ilindi. Shunaqmi? He will soon visit Darwin. Qisqasi, bu patarda Darwinni ziyorat qiladi. Bu yerdagi will kelgusi oddiy zamonninki oldi qo'shilg'ichi deb tushunsak bo'ldi. Xo'sh, bu patarda Darwinni ziyorat qiladi ekan. Davomli qarasak, from there he will fly to Perth. From there degan uyadin degan gap bor. From there. Ashadin deydi. He will fly. U uchadi deydi. Qayerga? To Perth. Perth qa deydi. Perth degan Avstraliyaning g'arbiga joylashgan bir g'arbi qismiga joylashgan bir dengiz bo'yi shahri, dengiz port shahri. He will fly to Perth degan shu. U Perth qa uchadi deb yana kelgusi oddiy zamon bilan ifodalayapti. Okay? My brother has never been abroad before. Bu hozir bitgan zaman qarang. My brother, mening akam deydi, has never been abroad before. Bu yerga neverni hech qachon deb olgan vaqt ravishi, has been degan shu bu baqqan degan gap. Never degan hech qachon degan gap. Hech qachon degan gapni bu yerga hech qachon bu baqqan demaymiz Uyg'ur tilida. Hech qachon bu baqmagan deymiz. Qayerda? Abroad, chet elda deydi. Before ilgari, ya'ni mening akam burun before degan burun ilgari qo'ya. Mening akam burun yoki ilgari hech qachon chet elda bo'lib boqmagan degan gap qilma. Has never been degan. Agar my brother is abroad bo'lsa, mening akam chet elda bo'ladi. My brother was abroad bo'lsa, mening akam chet elda idi bo'ladi masalan. O'tgan gap ma'lum bir vaqtda was nishatgan bo'lsa, hozir was ma emas, is ma emas, balki has never been deb biladi. Albatta never degan bo'lishsiz vaqt ravishi bu. Bo'lishsiz degan shu qilmagan, aytmagan demakchi u. Uzun gapning qisqasi, mening akam hech qachon bu boqmagan chet elda ilgari dedi. Ilgari hech qachon chet elda bu boqmagan. Uyg'urcha buni chet elda bu boqmagan deymiz. Chet elga chiqib boqmagan deb olamiz ku. Lekin ingliz tilida qanday has never been BBL'ninki tutgan shakli bilan ya'ni BBL'lik holat, BBL'lik bir xil ifodalar turma jumla. Savodashlarning yodida bor, men BBL'lik jumlalarni qanday o'y fikrni ifodalaydi degandim. Bir xil holatni ifodalaydi degandim. Herkes PL'lik ya'ni sharkatni ifodalamaydi BBL'lik jumla. Demakchi, bu bir BBL'lik jumla ya'ni bu baxmagan degan gap. Uyg'urchada bu baxmagan desak, toza mos kelmaydi. Shu Uyg'ur tilida qanday jonliq qilib chiqib baxmagan chetalga deb olsak to'g'ri bo'ldi. Lekin chiqib baxmagan degan gapdan bir xil fe'llik ma'no chiqib qoldi. Men buni ikki tilniki ifodalash odatiy nuqtasidan tushundirgandim, yodingizda bor. Ikki tilni ifodalash odati shunday. Ingliz tilida sharkat bilan BBL bilan ifodalaydi, holatda, ya'ni holat qilib ifodalaydi. Ya'ni holat tariqasida ifodalaydi. Uyg'ur tilida qanday? Sharkat bilan bir xil fe'ldek bir xil fe'l tariqasida ifodalaydi, sharkat tariqasida. Gapim tushundingiz chiqib. My brother has never been abroad before degan bu bir BBL'lik jumla, hargiz sharkatni bildirmaydi, balki holatni bildirdi. Ya'ni akamning ilgari chet elda bo'lib boqmaganligidan iborat bir holatni ifodalayapti. Okay? So he is finding this trip very exciting. And Mavo hozirgi davomlashayotgan zaman he is finding degan u bayqavatidi yoki his qilatidi degan gap-ku. Nimani? This trip, bu safarni very exciting. Night odamni hayajonlantiradigan holatda deb boshqa bayqavatidi, shunday his qilatidi demakchi. Okay. So degan nimada shunga degan gap-ku. Ya'ni eng oxirgi bir butun jumlani jonliq tarjima qilib bersak bo'ldi. Akam ilgari hech qachon chet elda bo'lib boqmagan yoki chet elga chiqib boqmagan Uyg'ur tilining odati bo'yicha.
olsak. Şuna o bu qatımlıq səfərni nəhayətdə kişini hayacanğa saldırğan holatda bir xil his qılatıdı degan gap bu. Okay? Xo'sh, savoldoshlar, mening yuqorida o'qib berganim va tarjima qilib berganim hisob emas. Bu o'zingiz ayrim bir o'qib nurg'un qatmatdaki. O'zingiz ayrim tahlil qilib bunda o'rgansangiz qanday texmi foydali bo'ladi albatta. Xo'sh, unda biz issiqda qanday qilamiz? Har savolga javob beraylik. Why is Tim finding this trip very exciting? Why is Tim finding this trip exciting? Javob. Because this is why he has never been abroad before. Desak to'g'rilarmi sizningcha? Chunki u hech qachon bu baxmagan chet elda ilgari degan gap qilmagan so'z ma'nosi bo'lib tushunsak. Ya'ni chunki u ilgari hech qachon chet elga chiqib baxmagan. Deb javob bersak bo'ldi bu. Şuna bu qatımlıq səfərinin nəhayət bir xil kişini hayacanlandırdıqan bir xil holatda his qılatıdı degan gap bu. Okay? Xo'sh, unda olsa darsimizninki yangi so'zlari va teksti shunchalik bo'lsin savoldoshlar. Men degandek, yana qayta ko'rib bo'lsa videoni keyiniga yondirib jiq mashq qilsangiz anandan keyin o'zingizning bilimiga aylanib ketdi. Biz amsa shu topqandaq mashqqa kirib ketaylik. Amaliyotda ikkinchi qismda biz jiqroq mashq qilishni asos qilgan bo'lgandik qo'ya, yodingizda bor. Okay, bizning gapning qisqasi summary writing degan nima? Xulosa yoziqchiligi degan gap. Xulosa yoziqchiligida jami 7 savol bor ekan qarang. Savolni mashqning talabi nima? Answer these questions in not more than 50 words. Javob bering bu savollarga 50 dan ko'p bo'lmagan so'zlar bilan degan gap bu. Okay? Xo'sh, number 1 to 7 qag'inni o'zingiz ishlayalaysiz, men birini ishlab bermay qarang. What has the writer just received from his brother Tim? Degan gap bu writer degan aktor bu, ya'ni aktor nimani elila topshirib oldi, aksi Timdan degandek bir gapkan bu, aktor nimani elila topshirib oldi, aksi Timdan yoki Uyg'urcha jonliq desak buni, aktor elila aksi Timdan nimani topshirib oldi degan gap bu. Javobi nima? The writer has just received a letter from his brother Tim bo'ladi. To'liq desak, qisqartib desak qanda a letter desak bo'lamdi, albatta bo'ladi. Ya'ni bizdan nimani topshirib oldi deganga javobda bir xatni deb desak bo'lamdi demakchi u. Bo'ladi demakchi u. A letter, okay? Xo'sh, shunday bo'lsa qolgan ikkinchidan 7-sigacha o'zingiz cho'qim ishlang. Albatta bir eslatib qo'yilgan narsa, tekstninki tili birinchi shaxsning tilida bayon qilingan. Masalan, man deb masalan, men topshirib oldim degandekchi, masalan, mening akam degandek. Lekin hozir men mashqni ishlaganda qanday uchinchi shaxsning tilidan bayon qilyapti. Masalan, hozir birinchisini ko'rdingizmi? Aktor aksi Timdan elala nimani topshirib oldi deb. Demakchi, men nimani topshirib oldim deb so'ramayapti, balki aktor nimani topshirib oldi deb so'ragandan keyin siz bu javobda aktor bundan narsani topshirib oldi deb javob berishingiz kerak bu. Ikkinchi 3 4 5 6 7 larning naq shunga o'xshash. Okay? Uchinchi shaxs tilida bayon qilingan. Qolgan o'zingiz qilib qoldingda olsa, okay. Key structures keldik qarang. Hal qilib jumla qurilmalari degan gap bu. Nimani qaysi jumla shaklini mashq qildik ekanmiz? What has happened degan jumla shaklini mashq qildik ekanmiz qarang. What happened ga o'xshamaydi savoldoshlar. U oddiy zamonda. Ya'ni o'tgan oddiy zamonda kechiringlar. O'tgan oddiy zamonda. What happened bo'lsa o'tgan oddiy zamon bo'ladi. What has happened degan hozirgi o'tgan zamon bo'ladi, shumi? Okay? Ya'ni mush jumlani mashq qildik ekanmiz. Demakchi, mishadi ko'nglingizga birlikda ozroq bir orom bo'lishi uchun deb qo'ydigan gap, agar hozirgi o'tgan zamon to'g'riliq tushunchangiz yanada aniq bo'lmagan bo'lsa, ingliz tilini xil o'rganibmi, o'sha hozirgi o'tgan zamon nisbatan tushunchangiz to'g'ri aniq bo'lmagan bo'lsa, hech qisi yo'q. Bugun ash masalani hal qilib o'tamiz, qarang. Xo'sh, amsi boshladik mana bu mashqni. Aldı bilan what has happened ninki tigidiki mana bu nimani talabni bir tushunib boqaylikmi qarang, mashqning talabini.
These sentences are from the passage dedi. Bu cümleler tekstin kelgan dedi yoki tekstin ilingan. Okay? Study them carefully. Study degan mishada tahlil qilish degan gap. Ya'ni tahlil qiling ularni nihoyat ehtiyot bilan yoki bo'lsa astoydillik bilan degan gap bu. Carefully, okay? Pay close attention to the words in italics. Italics degan savolashlarga ma'lum biz oldingi darslardan boshlabla askartgan to'q yanto yozilgan degan gap. Ya'ni yanto holatdagi so'zlarni in italics deydi. Masalan, pay close attention to the words in italics degan nima? Yaqin nima? Diqqat bering degan gap pay close attention degani. Yaqin diqqat bering. Nimalarga? Shu yanto yozilgan so'zlarga deydi. To the words in italics, okay? Qo'shimdan uzun gapning qisqasi, tuvandagi jumlalarning hammasi shu tekstdan ilinibdi. Bularni nihoyat qat'iy qilib yoki bo'lmasa nihoyat astoydillik bilan bir tahlil qilib chiqib ekanmiz. Anandan keyin shuning bilan birlikda yanto yozilgan so'zlarga alohida diqqat qilib ekanmiz. Qarang, Başladım önce. Birincisi, I have just received a letter from my brother Tim. Üçüncülük o. He has just bought an Australian car and has gone to Alice Springs. He has been there for 6 months. He has already visited a great number of different places. And my brother has never been abroad before. Just, for 6 months, already, never, degan mushu vaqt ravishlarni berish orqali bizni qanday nima bilan bir qatim eskartyapti, bizga nimani eskartyapti? Vaqt ravishlarini, ya'ni mushu hozirgi kutgan zaman bilan ishlatishni eskartyapti. Ya'ni hozirgi kutgan zaman qanday vaqt ravishlari bilan balki jiq munosabatlik. Okay? Chambarchas bağlanğan da tushunsak bo'ladi. Ishqilib ko'pincha allohda hozir qilib bitgan zaman diki o'y fikrlar yoki jumlalar shu vaqt ravishlari bilan birga ishlatildi. Masalan, hali menda qildim. Hech qachon menda qilib boqmagan. Allabir menda qildim. Menda qilganchilik bo'ldi degandek. Chunki kim tushundingiz, okay? Xo'sh, unda bu jumlalar shunchalik tahlil qilinsin. Endi biz tigidagi yana bir necha misollarni ko'rib boqaylik. Qarang, ammo tigidagi bir necha misollar bu tekstdan olingan misollar emas. Qarang, bunda deyilmaydi. Here are some more sentences. Miyada texnik jumlalar bor deydi. Yoki texnik jumlalar mana deydi. Qarang, he has retired now. U hozir dam olishga chiqib bo'ldi degan gap bu, okay? U hozir dam olishga chiqib bo'ldi. Gerçi hazır degan söz bo'lsa-mu, kallangizda ma'lum hozir deb tursa bu qanday hozir oddiy zamon bo'lsa to'g'ri oldi-ku, hozir degan gapdan chiqib turdi-ku, bu hozir oddiy zamon bo'lsa to'g'ri oldi-ku. Bunda o'ylasangiz xatolaysiz. Bu yerga has retired degan hozir kutgan zaman albatta jumla shakli. Now degan hamda hozirga qadar nimaga pensiyaga chiqib bo'ldi degan gap. Hozir qadar pensiyaga chiqib bo'ldi. Okay? Yani hazır pensiyaga chiqib bo'ldi desak, abayqidagi tushunib olsak bo'lmaydi demakchi. Hozir oddiy zamonda ifodalanish kerak deb tushunib olsak bo'lmaydi. Okay? Bu yerga hozirning ma'nosi hozir qadar demakchi. Okay? He has retired now. Ya'ni u hozir dam olishga chiqib bo'ldi yoki pensiyaga chiqib bo'ldi. İkincisi, have you ever been to Australia? Siz Avstraliyaga berib boqqanmi yoki Avstraliyada bo'lib boqqanmi degan gap bu yerda. Berib boqqan degan gap yo'q. Masalan, gone yo'q. Been deb ishlatyapti. Have you ever been deb. Ever degan nimada shu bir qatim bo'lsa-mu deganda bir ma'no oladigan vaqt ravishdi. Bo'libmi? Savol jumlalar bilan inkor jumlalar ishlatyapti. Ever ne? Jiq tushundirmayman chunki jiq tushundirsam gap murakkablashib ketadi. Okay? Uzun gapni qisqasi, have you ever been to Australia degan söz ma'nosi bo'yicha tushunsak, Avstraliyaga bir qatim berib boqqanmi degan ma'no anlatadi. Nima? Jonliq tilda. Söz ma'nosi bo'yicha tushunsak, shu siz Avstraliyada bir qatim bo'lib boqqanmi deb been bo'lib beqish
have you ever been deb bulup beqish deb ifodalanadi. Abi men tushundirib bo'ldim. Bu jumla hozirgi bitgan zaman ya'ni BPL ishlatilishining sababi qandaq o'rnining paloniyada ma'lum bir yerda bo'lib beqishiga qartilgan binning ma'nosi. Okay? Hozir bitgan zaman. Okay, davomliq ko'raylik qarang. Have you read any good books lately? Siz yaqindan yoqi masalan masalan ozroq bo'lsinmi degandek ma'nosi bor. Any'ninki, birinchi qism deyman, tushundirgan biz any'ni. Siz yaqindan yoqi ozroq bo'lsinmi, yaxshi kitoblarni o'qib vaqtingizmi deydi u. Bu hozir ketgan zamoni. Have you read? Okay. Üçüncüsü emas, qana bir to'rtinchi jumla. I haven't been very successful so far. I haven't been very successful so far degan BPL hozirgi bitgan zaman. Ma'nosi men hozirga qadar so farning ma'nosi hozirga qadar u. Men hozirga qadar bak g'albilik bo'p baxmidin degan gap ku. I haven't been very successful so far. Men hozirga qadar bak g'albilik bo'p baxmidim. Ya'ni bak g'alba qozonib ketmadim bilishlarda demakchi u. Okay? I haven't been very successful so far. Hozir bitgan zamonda ifodalangan BPL'lik jumla. Okay? Eng oxirgisi the train has not arrived yet. Poyezd texcha yet degan texcha degan gap bu. Texcha yetib kelmadi degan gap bu. Poyezd texcha yetib kelmadi. Okay? Xo'sh, uzun gapning qisqasi yuqorqi mayli tekstni ilingan jumlalar bo'lsin, mayli tekstni ilingan boshqa sirtdan kelgan jumlalar bo'lsin, bularning hammasi qanday hozirgi bitgan zamondagi jumlalar. Bakilqi onda o'g'ashqa hozirgi bitgan zamonda ifodalgan buni munda o'g'anda o'tgan oddiy zamonda ifodalagan bo'ladi deb bak zig'irlab tushuntirib ketmadim chunki u asosan siz albatta sep bo'lgan. Ikkinchi qism kitobimiz qanday amaliyotda shu sep bo'lgan asosingizni kuchaytirishni maqsad qilib tuzilgan kitob, bu ikkinchi qism kitob. Okay? Shunday tafsiliy so'zlab ketmadim. Chunki u asosan siz albatta sep bo'lgan. Xo'sh, shunda bo'lsa, endi biz rasmiy mashqlar keldik qarang. Yuqorqi tushunchalarimizga asosan o'sha hozirgi bitgan zamonga bo'lgan tushunchalarimizga asosan endi mashq ishlaymiz qalam. Exercises A. Write these sentences again. Ma'u jumlalarni qayta yozing degan gap qo'y. Put the words in parentheses in the right place. Ma'u jumlalarni qayta yozing. Qo'ying so'zlarni tirnoq ichidagi ularning to'g'ri o'rniga deydi. Tirnoqchilik so'zlarni to'g'ri o'rniga qo'ying o'zining deydi. Qarang, men ishlab bermayman bo'lsa. Number 1. I have had breakfast. Just nega qo'yimiz unda bo'lsa qarang. Have bilan had ni o'ttirsa qo'yimiz. I have just had breakfast. Men hilla nashta qilib bo'ldim degan gap bu. Okay? Number 2. He has been in prison. He has been in prison degan o'z mush betib tushunsak nima? U turmada yetib baqqan degan gap. Ya'ni turmada bo'lib baqqan degan gap. And for 6 months na qo'yimiz, agar qo'yish to'g'ri kelsa, masalan, yetib baqqala 6 oy bo'ldi demak ekan, for 6 months, 6 oy degan gap. Ya'ni he has been in prison for 6 months. U turmada bo'lg'ili 6 oy bo'ldi, ya'ni 6 oychi bo'ldi degan gap. U turmada bo'lg'iniga 6 oychi bo'ldi degan gap. Okay? Eng oxir qo'yimiz qisqasi. For 6 months ni jumlaning eng oxir qo'yimiz. Number 3. The police have not caught the thief. Jumlaning o'zini tushunsak, mushib ketdi. Saqchilar nimani o'g'rini tutmadi degan gap. Have not caught the thief. Yet naga qo'yimiz texchani unda bo'lsa eng oxir qo'yimiz qarang. The police have not caught the thief yet. Okay? Ma yuqorqi mening uchini ishlab berganimdan bilyapsiz-ku, nalarga keldiganligini bu just masalan
birinchi jumladagi just, ikkinchi jumladagi for 6 months, uchinchi jumladagi yet deganlarninki nelar kelganligini bilyapsiz-ku men hozir deb berish jarayonida. Okay, number 4. You have asked that question 3 times. Sen uni u savolni 3 qatim so'rab bo'lding degan gap bu. Sen u savolni 3 qatim so'rab bo'lding. Undan so'ng already, ya'ni allburunni nima qo'ysak bo'lasizcha? Already ni have ning keyini qo'yamiz. You have already asked that question 3 times. Sen u savolni allburun 3 qatim so'rab bo'lding deydi. Number 5. Have you been to Switzerland ever deydi. Bir qatim bo'lsinmi degan ma'no o'tadi bu savol jumlalarda. Dasa have you ever been to Switzerland? Switzerland deganmi Shveysariya. Soat chiqadan davlat bor u. Have you ever been to Switzerland? Okay. Number 6. I have been to Switzerland. I have been to Switzerland degan Shveysariyada bu baqqan degan gap. Söz ma'nosi bo'yicha tarjima qilsak. Canlıq tilda nimda bilindi, men Shveysariyaga berib baqqan degan gap bor. Never'ni nega qo'yamiz undasa? Have'ni keyini qo'yamiz. I have never been to Switzerland. Men hech qachon berib baqmagan degan ma'noga o'zgarib ketdi bu chog'da. Okay? Number 7. He is a wonderful runner. He has broken 2 records. U qaltis bir yugaguchi deydi. Runner degan yugaguchi qo'y. He has broken 2 records. Record degan rekord bor, broken degan break ning bitgan shakli. Ya'ni buzib tashlash. Ya'ni u 2 rekordni buzib tashladi degan gap bu. So far deganni nega olamiz? Hozirga qadar eng oxiriga olamiz. Qarang. He is a wonderful runner. He has broken 2 records so far. Desak to'liq bo'ladi bu jumla. So far qo'shilgandan keyin demakchi. Okay? U ajoyib qaltis bir yugaguchi. U hozirga qadar 2 rekordni buzib bo'ldi degan gap qo'y. Okay? Number 8. I haven't seen George. Men George'ni ko'rib baxmadim degan gap bu. Lately-cho yaqindan buyon. Qo'shsaq nim bo'ladi? I haven't seen George lately. Men George'ni yaqindan yoqqa ko'rib baxmadim degan gap. Okay? Xo'sh, hozir qilib o'tgan zamondagi ifodalanishi shunday hozir biz aytgandek jumlalar. Okay? And number B qarang. Give the correct form of the verbs in parentheses. Tırnaqchilikka degan gapmi? In parentheses degan. Tırnaqchilikka fe'llarning to'g'ri shaklini beringlar degan gap bu. Do not refer to the passage until you finish the exercise. Qaramang. Do not refer to the passage degan nima? Tekstga qarab foydalanmang degan gap bu. Do not refer. Qarab foydalanmang. Nimaga? To the passage. Tekstga qarab foydalanmang dedi. Qachongacha, qanday qilmagacha? Until you finish the exercise. O'zingiz mashqni ishlab bo'lmagacha dedi. Okay? Bu amaliyotda bak oson. Tekstni odam tushungan bo'lsangiz o'zingiz qila olasiz. Men buni qilmayman bu yerda. O'zingizdan qilib bir qatim. Anandan keyin qilib bo'lib tekstga selishtirib beqishingizni umid qilmang. Shu jarayonda o'zingizga bir pishiqlash bo'lib qoladi, anandan keyin sizni bekor qilmagan bo'lasiz. Okay? Mashqni hammasini nalla ishlab bersam bo'lmaydi. O'zingiz chiqmasroq kuch chiqarishingiz kerak. Okay? Undan so'ng qarang, see mashq keldi. What is happening? What has happened? Deydi. What is happening degan nima yuz beryapti degan gap bu. What has happened degan nima yuz bergan degan gap bu. Okay? Yoki nima yuz berdi. Oldidagisi hozirda davomlashayotgan zaman, keyinidagisi hozirda kutgan zaman. Okay? O'sha ikki jumla shaklini asos qilib ishlaydiganmiz materiallarni qarang. Yoki bir jumlani yana bir jumlaga o'zgartirganmiz. Mana berilgan ulgiga qarab boqaylik. Ulgida birinchisi the bell is ringing. Qo'ng'iroq jiringlayapti degan gap mana. The bell is ringing. Okay? Buni qanday o'zgartiramiz? The bell has just rung. Qo'ng'iroq tag'illar jiringladi deydi. Rung degan nima? Ring ning bitgan shakli. O'tgan zaman shakli nimda? Rang, ya'ni R A N G. Ya'ni men do'stimga yozsam mishada, qarang. Fe'lning asl shakli ring, o'tgan zaman shakli rang, bitgan shakli rung. Okay, men hozir yozsam ham bilasiz agar anqaymayotgan bo'lsangiz, og'zaki deganimni tushunamayotgan bo'lsangiz, mana hozir
Men yazmıcı yazıp göstermeye qaraman. Mana do'stkam ichildi. Ashta qilib gapni tutib turiblar sizni. Mana do'stkamni ichib oldim. Xo'sh, asli fe'l nima? Ring. O'tgan zaman shakli rang, tutgan shakli rang demakchi. Qo'ng'iroqning jiringlashidagi jiringlash degan so'z ma'lum. Okay? Xo'sh, shunda olsam, the bell is ringing degan qo'ng'iroq jiringlayapti bo'lgan bo'lsa, the bell has just rung degan qo'ng'iroq xeyli jiringladi degan gapkan qo'y. Hozirgi davomlashayotgan zamonda qanday? Hozirgi tutgan zamonga almashtirgan yoki o'zgartgan bir narsa ekan ma'lum. Xo'sh, also complete the following in the same way. Tuandikilarni o'xshash usul bilan o'zgarting yoki to'liqlang deydi qarang. Number 1, he is leaving the house. U uydan ayrilyapti degan gap bu. Hozirgi davomlashayotgan zaman. Buni hozirgi tutgan zamonda qanday o'zgartimiz? He has just left the house deb o'zgartimiz. Men yozib bilmayman qarang. Do'stkamni kichikiltay. Okay, men sizga birini qo'yib o'tay. Hamda ma'ni sal tegiz suray, lekin har ikki ekronni ko'ra olasiz, qarang. Birinchisini nima deb o'zgartimiz? Qarang. Men ko'ryapsiz shu topda. Birinchisi he is leaving the house. U uydan ayrilyapti degan gap bu. Uydan ayrilyapti degan gap. Undan so'ng u uydan ayrilib bo'ldi degan qanday deymiz? Men o'ng tarafdagini qanday desak to'g'ri bo'ldi? He has just left the house desak to'g'ri bo'ldi. Ishtoqmi? Okay? Men birinchisi uchun bir deb nomer qo'yib o'tay, qarang. Ikkinchisi undan bo'lsa he has just left the house. İkincisi, he is having breakfast. Oops. Okay. Word vücudum kanı. Okay. Okay. Mana. Okay. Oh, no. Okay. Sizlarni to'liq ko'rsin degan maqsadlarda qilib ketyapman bu qiliqlarni, qarang. Okay, birinchisi he is leaving the house. O'zgarsak he has just left the house bo'ldimi? Ikkinchisi he is having breakfast. O'zgarsak nima bo'ldi? O'ng tarafda he has just had breakfast desak to'g'ri bo'ldi deyman. Okay, sababini tushundirmayman. Number 3, she is writing a letter. U bir xat yozyapti degan gap bor. Agar o'ng tarafga hozirgi tutgan zaman qilib o'zgarsak nima bo'ladi? She kana, he emas. She has just written a letter desak to'g'ri bo'ldi-ku. Tushundirmayman emas, oxirida tushundiray biroqlar, qarang. To'rtinchisi nima? My sister is turning on the radio. Uning acham yoki singlim radioni ichyapti degan gap bor. Buni bu elda radioni ochqanti desak qanday deymiz buni? My sister has just turned on the radio desak to'g'ri bo'ldi-ku. Okay, beshinchisi qarang. My mother is making the bed. My mother is making the bed. Buni my mother has just made the bed desak to'g'ri bo'ldi-ku. Altinchisi she is buying a new hat. U bir yangi bo'k setib olyapti degan gap bu. Buni u elda bir yangi bo'k setib olgan deb o'zgarsak nima bo'ladi? She has just bought a new hat desak to'g'ri bo'ldi-ku. Endi tushundirmay qarang. Endi tushundirayman. Shaturilasizki yuqoriga chiqib parallel yalma-yam qo'yay desam tizib bo'lmaydigandek turdi. Chiqib tushundingiz maqsadni? Okay, qarang. Sol tarafdagisi, ya'ni mana asli berilgan jumla hozirgi davomlashayotgan zamondagi he is leaving the house. U uydan ayrilyapti degan gap. Buni u uydan elda ayrilib bo'ldi desak qanday deydiganmiz? He has just left the house deydiganmiz. Ya'ni ayrilish leave degan fe'lning tutgan shakli left ni ishlatganmiz. Qarang, ikkinchisi
He is having breakfast. U atganlik nashta qilyapti degan gap qo'y yoki atganlik nashta yeyapti degan gap qo'y. Buni qanday o'zgartimiz? Have ninki bitgan shakli had ni ishlatib o'zgartimiz qarang. He has just had breakfast. Ya'ni u eliltiqi nashta qilib olgan deb o'zgartimiz. Okay? Uchinchisi, she is writing a letter. U bir xat yozyapti degan gap. Bu yerdagi write ninki bitgan shaklini ishlasak written bo'ladi-ku. Hozir bitgan zamonga shu written ni ishlatib tuzaymiz-ku jumlani. She has just written a letter. Written nothing kelib qoldi desangiz shu write ninki bitgan shakli. Okay? Number 4, my sister is turning on the radio. Mening singlim yoki ocham radioni echyapti degan gap. Bu yerdagi turn on ninki bitgan shaklning bo'ladi. Turned on bo'ladi. Ya'ni my sister has just turned on the radio desak to'g'ri bo'ldi. Number 5, my mother is making the bed. Mening opam karvatni yig'ishtiryapti degan gap. Bu yerga make ninki bitgan shakli made ni ishlasak, anondan keyin men hozirgi bitgan zamon jumla shaklida tuzgil bo'ldi-ku bu gap. Ya'ni opam taxiyla karvatni o'shab bo'ldi degan gap. My mother has just made the bed. Okay? Ang oxirgisi 6-si, she is buying a new hat. Bu bir yangi bo'kni setib olyapti degan gap bu. Bu yerga buy ninki bitgan shakli bought ni ishlasak, she has just bought a new hat. Ya'ni u taxiyla bir yangi bo'kni setib olgan edi yoki setib oldi degan gap bu. Okay? Xo'sh, unda asl bu mashq tugadi savoldoshlar. D yig'i keldi qanday. D mashqda read these two statements. Buni ikki jumlalarni o'qinglar deydi. Statements degan bayon jumlalar. Buni ikki bayon jumlalarni o'qinglar deydi qarang. He is still having breakfast. Bu still degan textcha degan gap bu. Hali ham textcha. Hozirgi davomlashayotgan zamondagi jumla. Bu hali ham nashta qilyapti, nashtlik yeyapti degan gap bu. Hozirgi davomlashayotgan zamon jumla, hozirgi davomlashayotgan zamondagi jumla. U hali ham nashtlik yeyapti degan gap. Bu he hasn't had breakfast yet. Deb yana bir jumlani beryapti bizga. He hasn't had breakfast yet degan bu textcha nashtlik yemadi degan gap bu. Hozirgi bitgan zamonda ifodalayapti. Demakchi oldidagisi hozirgi davomlashayotgan zamon u textcha nashtlik yeyapti deb. Keyindagisi hozirgi bitgan zamon u textcha nashtlik yemadi deb. Xo'sh, unda bo'lsa oldida hozirgi davomlashayotgan zamonda berib, keyinda hozirgi bitgan zamonda beryapti jumlalarni. Unda o'zi tuvanliklarni qanday shunga o'xshash o'zgartirdi ekanmiz. Xo'sh, number 1, he is still washing the dishes. Men bir bilan ikkini men ishlab turman, 3 4 5 ni o'zingiz ishlaysiz, okay? Birinchisi, he is still washing the dishes. U hali ham yoki textcha qanday washing the dishes, qachoqchilarni yuvadi degan gap bu. Hozirgi davomlashayotgan zamon. Buni hozirgi bitgan zamonda bu textcha qachoqchilarni yuvmadi deganiga qanday o'zgartimiz? He hasn't washed the dishes yet deb o'zgartirganmiz. Okay? Ikkinchi jumla. She is still making the bed. U hali ham karvatni o'ngshavyapti degan gap bu. Buni qanday o'zgartiraylik? She hasn't made the bed yet deb o'zgartirganmiz. U textcha karvatni o'ngshmadi deb. Qolganlarni o'zingiz ishlayolasiz, albatta ishlayolasiz. Mening ishlab berganimga va yuqorida ishlaganlarimizga ozroq diqqat qilsangiz qanday cho'qim ishlayolasiz o'zingiz, okay? E mashq qildi bunda savolashlar qarang. E, read these two sentences. Buni ikki jumlani o'qinglar degan gap bu. I've already had lunch. Men allabirun tushlik tomoq yeb bo'ldim degan gap ma'lum. Unda bo'lib, have you had lunch yet? Siz tushlik tomoq yedingizmi yo'q dedi. Have you had lunch yet? Yet degan textcha degan gap bu. Uyg'ur tilida bu jumladagi textchani tarjima qilmasak ham bo'ldi. Masalan, qarang, men tarjima qilib deb boqay sizga qanday anglandiki. Siz textcha nashtlik qildingizmi? Demakchi biz siz nashtlik qildingizmi yo'q deymiz. Hargizmi siz textcha nashtlik qildingizmi? Deb bundaq textcha degan so'zni bu jumlada ishlatmaymiz demakchi.
Okay? Lekin yet degan shu texcha degan ma'nosi bor. Tarjima qilsak qilmasak. Uzun gapning qisqasi I've already had lunch degan men allburun tushlik tomoq yeb oldim degan gap. Have you had lunch yet degan siz tushlik tomoq yedingizmi degan gap. Okay? Xo'sh, shunda bo'lsa, tuvandagi berilgan sol tarafdagi jumlalarni qanday? Jumlalarga asosan biz savol jumla tuzaydi ekanmiz qarang. Xudo ulgiga o'xshashlar. Ulgida oldi bilan I've already had lunch deb berib, have you had lunch yet deb o'zgartdi deyli. Unda tuvandiklarni mana o'zgartimiz qarang. Number 1. I've already seen the new play at the Globe. Mishalki The Globe degan bir teatrxonaning ismi-mi? Ya'ni men new play degan nima? Yangi o'yin degan gap bu. Teatrxonada qo'yilgan o'yinchi, sahna o'yini. Men The Globe diki yoki The Globe degan teatrxonada demakchi. Yangi o'yinni I've already seen dedi. Men ko'rib bo'ldim dedi. Ya'ni men The Globe degan teatrxonada yangi o'yinni ko'rib bo'ldim degan gap bor. Buni biz qanday o'zgartimiz savol jumla qilib, have you seen the new play at the Globe yet? deb o'zgartimiz. Tushundingizmi? Have you seen the new play at the Globe yet? deb o'zgarsak to'g'ri bo'ldi. Nimaga asosan berilgan ulgiga asosan. Okay? Number 2. I've already taken my holidays. Mishalki take holiday degan nima? Take my holiday degan, masalan, take degan asl shakli bor. Taken degan hozirgi tutgan zaman bo'lganligi uchun tutgan shaklda kelyapti-ku. Demakchi take holiday degan shu damilishni o'tkazish, damilishni elish degan gap. Masalan, damilishimni oldim, damilishimni olmadim deb qo'yamiz-ku. Demakchi I've already taken my holidays degan nima? Men damilishimni olib bo'ldim degan gap yoki o'tkazib bo'ldim degan gap. Xo'sh, shundan so'ng buni qanday so'raydi ekanmiz? Have you taken your holidays yet? deb o'zgartirib ekanmiz savol jumlaga. Ya'ni siz damlishingizni oldingizmi yo'qmi? Oldingizmi yo'q deb. Okay? Qolgan 3-4-5 ni o'zingiz ishlang. Undan so'ng xo'sh, endi biz special difficulties ga kelib qarang. Words often confused. Words often confused degan gap pat-pat qaymoqadigan so'zlar deydi. Ya'ni odam qaymoqadigan deydi. Pat-pat odam qaymoqadigan so'zlar, ishlatishda qaymoqadigan so'zlar demakchi bu. Qarang, receive bilan take ni misol qildi. Bu mashqda. Ya'ni mana alohida qiyin nuqtalar degan mashqda bugungi darsimizdan kelmish. Receive bilan take ni bizga berib nim qo'ydi. Misol qilib beryapti, qarang. Receive ni ko'raylik boshda. I have just received a letter from my brother. Men taxiyla akamdan bir xat topshirib oldim degan gap qilma. I have just received a letter from my brother. Okay? Xo'sh, receive shunday ma'no oladi. Topshirib berish, okay? Topshirib berish degan ma'nosi bor ekan deb esimda tutib turaydi. Endi take ni ko'rib boqaylik, qarang. Someone has taken my pen. Ma'lum birisi degan gap. Someone degani yoki birisi deb asam bo'ldi-ku Uyg'ur tilida. Ya'ni birisi has taken, elibapti my pen, mening qalamimni. Birisi mening qalamimni elibapti degan gap bu. Undan so'ng take degan ma'noda elib olish degan ma'no bildirdi ekan. Ya'ni o'zining ruxsatsiz, zo'rliq zo'mbuliq bilan degandek asar bir ma'nosi ekan bu. Okay? So'zniki. Xo'sh, undan so'ng receive degan topshirib olish, take degan elib olish bo'ldi. Xo'sh, mush ikki ma'nosini esimizda tutib turib, tuvanda biz ko'rib boqaylik, yana qanday ma'nolar bor ekan. Exercise deydi. Choose the correct words in the following. Tuvandagi ma'lum mashqdagi 5 jumladagi demakchi. To'g'ri so'zlarni tanlang deydi-ku. Choose the correct words in the following. Tuvandagilarda to'g'ri so'zlarni tanlang degan gap ma'lum. Okay? Number 1. Yesterday I took yoki received a present from Aunt Jane. Tunugun men ammam Jane'dan bir sovg'atni qanday took desak bo'ladimi, received desak bo'ladimi? Albatta received deymiz. Ya'ni tunugun men ammam Jane'dan bir sovg'atni topshirib oldim, received. Okay? Took desak qanday qo'ldan elib oldim degan bo'ladi, xuddi tortib
Manga degan so'g'at emasdi, mening so'g'atim emasdi, lekin men elib oldim deganda işte bir ma'no chiqib qoldi. I took a present from Aunt Jane bo'lsa. Okay? Received to'g'ri bo'ldi. Received. Number 2. Have you a letter from him yet? Siz uningdan bir xatni bundanda qildingizmi degan gap bu. Taken ma, received ma? Albatta received. Topshirib oldingizmi desak bo'ldi. Okay? Number 3. I took yoki received the letter with me. Letter degan mishadiki, the letter degan xat, salom xat qartilgan, with me o'zim bilan birga degan gap bu. Nasa men xatni o'zim bilan birga nima qildim desak to'g'rilarmi yoda took desak bo'ladimi, received desak bo'ladimi? Albatta took deymiz miyada, elib oldim. Okay? Men xatni o'zim bilan birga elib oldim deymiz. Okay? Took. Number 4, he has taken, received, demakchi, he has taken yoki received some flowers to her. Some flowers degan azroq gullarni to her uningga. Ya'ni u da bir action ko'rsatib, bir ayol kishiga azroq gullarni bijim qildi deydi. Taken ma, received ma? Albatta taken bo'lsa to'g'ri. Ya'ni elib bordi degan ma'nosi bo'lmaydi. Takenning. He has taken some flowers to her degan u uningga azroq gullarni elib bordi deydi. Action'dagi u, ayol kishidagi uga. Okay? Ya'ni to'g'risi taken. Number 5. Why did you this book off the shelf? This book degan bu kitapni. Shelf degan savolashlar ma'lum, kitob jag'asi degan gap, ya'ni kitob shkafi. Off the shelf degan shu kitob shkafidan elib etish degan gap. Nasa amaliyotni hozir deb berdim sizga javobini. Receive desak bo'ladimi, take desak bo'ladimi? Albatta take deymiz. Masalan, why did you take this book off the shelf deganimi? Siz nima qilib kitobni kitap shkafidan elib etdingiz degan bo'ldi. Okay? Take to'g'ri bo'ldi. Xo'sh, undan olsa biz buni deb oxirida multiple choice questionslar kelib qoldik. Ko'p xil tanlash savollarga qarang. Ko'p xil tanlash savollarininki 3 bo'lakdan tuzilganligini savolashlar ko'rgan oldingi darslarda birinchi bo'lik nimasi comprehension, ya'ni tushunish bo'ligi, ya'ni tekstga bo'lgan tushunchimizga asosan ishlaydigan savollar, ikki savol, birinchi, ikkinchi savollar. Demakchi, agar tekstni tushunmasangiz ishlayolmaysiz. Okay? Xo'sh, comprehension bo'ligida birinchi savol qanday? Only one of these statements is true deydi. Only one of these statements is true deganmi? These statements degan ma'vu bayonlar degan gap qo'yadi. Ma'vu bayonlarning faqat birsili to'g'ri, birsili rost degan gap. To'g'ri emas, rost, true, rost. Ya'ni ma'vu bayonlarning faqat birsili rost deb bo'lib, which one? Qaysi birisi deb so'radi. A. The writer has been in Australia for 6 months. Ya'ni autor Avstraliyada bo'lg'ili 6 oy bo'ldi deydi. B. Tim is a mechanic and he is working in Australia. Tim bir mexanik deydi. Mexanik ish mexanik deymiz, bu mexanik ishchi yoki ishchisi. Okay? Remontchi degandakchu. Demak, Tim bir mexanik deb bo'lib, he is working in Australia. U Avstraliyada ishlayapti deydi. Bu to'g'rimi? C-chu. Tim is working for an Australian firm. Yeah, Austrian firm kechiradi. Austriya. Va Avstraliya bilan Avstriya ikki davlatchimi? Avstriya degan Yevropadagi Germaniyaning qo'shnisi Avstriyachimi? Kichik davlat bu. Avstraliya degan Janubiy yarim shardagi Avstraliya qartilganchimi? Demakchi, Tim is working for an Austrian firm. D. Tim is working for a big firm as an engineer. Tim ishlayapti bir cho'ng shirkat uchun bir injener sifatida yoki injener bo'lib degan gapmi? As an engineer degan shu engineer sifatida deb tushunsak bo'ldi. Undan so'ng qaysi to'g'ri sizningcha? Albatta A xato, B xato, C xato, qaysi to'g'ri? D to'g'ri. Tim is working for a big firm as an engineer degan to'g'ri. Okay? Number 2. Albatta tushunsangiz ishlayolasiz, tushunsangiz ishlayolmaysiz, tekstni tushunsangiz. Agar qiziqsangiz qanday xohlasangiz tekstga qaytib berib selishtirib boqsangiz bo'ladi. D to'g'ri. Number 2. Only one of these statements is true.
Faqat birisi to'g'ri ma'vu. Ya'ni ma'vu bayonlarning faqat birisi rost deydi, qarang. Which one? Qaysi birisi deydi? A. Tim has been in Darwin for 6 months. Tim Darwin'da bo'g'li 6 oy bo'ldi deydi. Darwin degan bir shahar Avstraliyadagi. B. It's the first time Tim has ever been to another country. U Timninki yana bir davlatga berib boqqanliginingki birinchi qatim edi. C. Perth is in the center of Australia. Perth Australiyaninki o'rta qismida dedi. D. Tim's brother has never been abroad before. Timning aksi yoki uksi ilgari faqat hech qachon chet elga chiqib boqmagan degan. Qaysi to'g'ri? Albatta B to'g'ri, A xato, C xato, D mo xato, balki B to'g'ri qarang. It's the first time Tim has ever been to another country. Timninki boshqa bir davlatga berib boqqandan-ki tunji qatim bo'ladi bu degan gap bu B. Okay? Xo'sh. Undan so'ng structure keldi. Structureninki nima mashqligini savolashlar biladi, ya'ni jumla qurilma mashqi, ya'ni jumla qurilmalarini sizga mashq qildiradigan bir mashqi. Number 3, Tim is in Australia. Tim Australiyada dedi. Tim is in Australia. He went to Australia 6 months ago. He went to ma, in ma, at ma, into ma. Albatta went to a to'g'ri. He went to Australia 6 months ago. Okay. Sababini demayman. Number 4, Tim is in Australia. How long there? Tim is in Australia. Tim Australiyada deb bo'lib, how long qancha uzun bo'ldi? There u yerda bo'g'li deganda ketgan bu. U yerda bo'g'il qancha uzun bo'ldi demoqchikan bu. How long is he there? A mu yoki B mu? How long has he been there mu yoki C has he mu yoki D was he mu? Albatta B to'g'ri. Has he been? How long has he been there? Ya'ni uning u yerda bo'g'ili qanchalik bo'ldi deb hozirgi bitgan zaman bilan ifodalaymiz. Sababi nima? Hozirgi bitgan zaman bilan ifodalaganda anamninkin uning texchi ashar ekanligini ifodalagan bo'ldi. Ya'ni hozirgi qadar ashada manchilik bo'ldi degan gapni biz hozirgi bitgan zaman bilan ifodalaydik. Okay? Number 5, Tim has been in Australia for 6 months. Tim Australiyada bo'g'iliga Australiyada bo'g'ili 6 oy bo'ldi dedi. His brother hasn't seen him in January dedi. Tim Australiyada bo'g'ili 6 oy bo'ldi. Uning aksi uni ko'rib boqmag'li. His brother hasn't seen him. Uning aksi hasn't seen him. Uni ko'rib boqmadi dedi. Bizim January. For January ma, since January ma, from January ma yoki by January. Albatta B to'g'ri, since January. Ya'ni birinchi oydan e'tiboran degan gap. Okay? Birinchi oydan e'tiboran qanday? Since January. Qag'illarimiz xato. Okay? Number 6, he has just bought an Australian car. O'taqayli bir Australiyaning mashinasini sotib oldi dedi. He bought one a short time ago, yoki a long time ago, yoki last year, yoki 6 months ago. Albatta buning to'g'ri javobi a short time ago. Ya'ni o'taqayli Australiyaning bir mashinasini sotib oldi degan gapdan a short time ago, qisqa vaqtning oldida degan ma'nosi chiqib turdi-ku. Albatta oldidagisi hozirgi bitgan zamondagi jumla, ya'ni he has just bought an Australian car. Vaqt ravishi orqali ifodalayotdi. Hozirgi bitgan zamon orqali taxayillar bo'lib o'tganligini bu ishning. Ya'ni uni taxayillar bir Australiyaning mashinasini sotib olganligini hozirgi bitgan zamon bilan ifodalayotdi demoqchi u. Vaqt ravishi justni ishlatish orqali. Buni yana qanday ifodalasak bo'ldi ekan? O'tgan oddiy zamonda he bought one a short time ago deb bergi one degani shu a car niki almash so'zi qo'ya biz birinchi qismda o'rgangan bu narsani. Ya'ni u qisqa vaqtning oldida birini sotib olgan degan gap bu. Birni degan shu bir mashinani demoqchi u. Okay? He bought one a short time ago. Qisqasi oldida hozir bitgan zamon bilan ifodaladi, keyinda o'tgan oddiy zamon bilan ifodaladi. Okay? Number 7, he has just gone to Alice Springs. U taxayillar Alice Springsga ketdi degan gap. Ketdi. Shu yerga berish yo'lida yoki ashada bo'lishi mumkin.
umumiy emas, ish qilib o'zining asl joyida, asl o'rnida yo'q degan ma'no chiqdi mana. Hozir bitgan zamonninki nimadan derak berdiganligini biz 80 qatim degan to'g'ri. Ya'ni hozirgi nisbatan bitib bo'lgan, ketganligidan iborat bu ish bitib bo'ldi. Ya'ni shundaqla hozirgi nisbatan bir ta'siri bor. Ya'ni ta'siri qanday ta'siri o'z joyida yo'q degan gap mana. Okay, he has just gone to Alice Springs again. O'yladi dahi Alice Springs ketib qoldi deb. Look, he has never been there before dedi. Went, being, been, was. To'g'ri javob nima? Been albatta C to'g'ri. He has never been. Has deb aniq tusa. Nimishqa has deb kasb binni ishlatamiz, chunki bu hozir bitgan zaman. Ya'ni agar has bo'lmagan bo'lsa, was ni ishlatadi. Masalan, he was never, masalan, unda desak bo'ladi, chaqvasmaydi, ma grammatikalik jihat. Qisqasi been to'g'ri. Ya'ni has bilan been birlik kelib, anoniki hozir bitgan zamonni shakllantirdi. Okay? Eng oxirgi mashq nima? Vocabulary mashqi. Vocabulary mashqi nima? So'zlik mashqi. Ya'ni so'zlikni mashq qiladigan mashq. Number 8, Tim is working for a big firm. Tim bir cho'ng shirkatga ishlayotdi degan gap bu. He is working for a big society mo, company mo, factory mo, store mo. Albatta company men darsdan 5 yil tushundirib bo'lgan. Shirkatni firm deymiz, company deymiz. Albatta farqi nima? Company degan bir kishi shirkat bo'lsa-mu, company deymiz. Firm degan nima? 2 yoki 3 odamning sheriklik bilan qurilgan shirkatning firm deymiz degan to'g'ri. Xossi ma'no jihatdan o'xshash. Ma'noda so'zlar bu. Qolganlari hech qaysi to'g'ri kelmaydi. Masalan, A society, B C factory, D store la to'g'ri kelmaydi. Society degan jamiyat, factory degan zavod, store degan do'kon. Okay? Faqat to'g'ri keldigani company, ya'ni ma'noda so'z. Okay, number 9. He has visited a great number of different places. O nurg'un degan gap a great number of degan many repangs. Asta bir so'z bu, ha? Yoki so'z birikmasi. Many desak bo'ladi albatta. Undan so'ng u ziyorat qilib bo'ldi. Nurg'un o'xshamagan joylarni degan gap bu, ha? He hasn't stayed in bizim place dedi. Bu nurg'un o'xshamagan joylarni ziyorat qilib bo'ldi degan gapdan u hasn't stayed degan turmidi degan gap. Stay degan turish-ku. Turmidi bir bizim joyda dedi. Qanday joy dedi? The same. O'xshash joyda demakchi. U o'xshamagan nurg'un joylarni ziyorat qilib bo'ldi degan gap, u bir joyda turibmidi degan gap bu. He hasn't stayed in the same place degan shu. U o'xshash bir joy, u o'xshash joyda turmidi yoki turibmidi degan gap. Okay? Qolganlari xato. Number 10. Alice Springs is a small town. Alice Springs bo'lsa bir kichik nay bozor degan gap yoki naya deganda. A town is usually and the nine bizga tushuntiradi. Town degan bunda odatda bunda bo'ladi deb. Qarang, bigger than a village but smaller than a city. Ya'ni yerdan cho'ngroq, shahardan kichikroq deydi. Be bigger than a city. Shahardan cho'ngroq deydi. See the same size as a city. Shaharga o'xshash cho'ngliqda deydi. The same size as a village. Yerga o'xshash cho'ngliqda deydi. Qaysi to'g'ri? A to'g'ri, bigger than a village but smaller than a city. Ya'ni yerdan cho'ngroq, shahardan kichikroq. Joyni qanday? A town deymiz demoqchi qarang. A town is usually bigger than a village but smaller than a city. Okay? Number 11. He will soon visit Darwin. U patarda Darwinni ziyorat qiladi degan gap men hozir qilyapman. Oddiy kelgan zaman will chiqib turdi. Okay? He will visit Darwin quickly, for a short time, shortly, in a hurry. Qaysi to'g'ri? Shortly to'g'ri. Soon degan gapning ma'nosi shortly o'xshash. Patarda. Shortly mo shu patarda degan gap. Uzun vaqt o'tmaydi degandek-ku. Okay? Yani he will soon visit Darwin. He will visit Darwin shortly. Desak bo'ladi deydi. Okay? Qolganlar xato. Number 12. He will fly to Perth. Bu Perthga uchdi degan gap bu. Will bilan ifodaladi. Yani oddiy kelgan zamon, bu Perthga uchdi deydi. He will go there
with air mu, in air mu, by air mu, through air mu. Albatta to'g'ri javobi by air. He will go there by air. Yani fly to Perth deganning ma'nosi go there yoki go to Perth by air degan gap. Uchidi degan gapni fly to bizma fly to Palania desak bo'ladi yoki masalan go Palania go to Palania by air desak bo'ladi qisqasi, ya. He will fly to Perth. He will go there by air desak bo'ladi. Qolgan hammasi xato. Okay? Xo'sh, undaqsa bugungi darsimiz mushakil bo'lsin, savoldoshlar. Zerikib qolmag'aysiz, biz inshaalloh ertaga darsimizda ko'rishaylik. Thank you very much. I will see you tomorrow, or I'll see you in the next lesson. Okay?